Egizaychilarimiz mana. Ekib bolasi ham urg'ochi ekan. Ekib bolasi ham urg'och, ko'paysin. Go'zalmi mana. Egizaychilarga mana qo'rqmasdan tavsiya qilaveramiz akalar. O'zimdan ham to'g'ri gap. Ko'pchilik so'rayotgandi, egizaychilardan bormi, bormi. Endi bu partiyamizga 3 dona bo'g'oz soli qo'ylarimiz. Ammo nihoyatda chiroyli etvoshlari joyida bo'g'oz soli qo'ylarimiz. Buni 2 dona oppoq qo'ydan, 2 dona sariq qo'ydan. Alasharlarni aka nomer adini. Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va YouTube kanal nashatli obunachilari. Mana bugun 7 noyabr hafta kuniga payshanba. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textilda oldi debmiz. Akalar, bugun bu yerdan sizlarga egizaychi qo'ylarimiz, bo'g'oz soli qo'ylarimiz, qo'chqorlar hamda yosh mana shunaqangi to'xli soli qo'ylarimizdan sizlarga ko'rsatamiz. Abdumutaljonni qo'rasizlarmi? Assalomu alaykum. Abdumutaljon, yaxshi ustozlaringiz, yaxshimi? Yaxshi, charchamayman. Yomg'irlar o'tkazib olasizmi? Xo'sh, shukr. O'zi kecha siyomga qiladigandik, kecha pasti kechgacha yomg'ir yog'di, siyomga qilalmadik. Akalar, mana Xudo xolasa, bugun sizlarga mana shunaqangi noyoblaridan ko'rsatamiz. Videolarimizga bittadan like'ni bosib qo'yasizlar. Narxlarini ham Xudo xolasi kelishtirib, chiroyli qilib chiqaradi. Xudo xolasi zo'r qilib beradilar. Narxlari aka yo'lida. O'zini polvonlar, cho'ponlar aka injig'ini kiyib olibsi, va lekin mana cho'ponlar ham dam oldi aka. Yomg'irda, yomg'irda. Gap yo'q. Birinchi partiyamizda bir dona qo'chqor, 7 ta soliqlar. Soliqlarni ko'rib turibmiz, Xudo xolasi akalar. Qo'chqorimiz chishiyorganmi? Qo'chqorimiz chishiyorgan aka. Qani? Ha, bu yorgan yo'q, qo'zigan. Yo'qigan. Ya, qo'chqorimiz. Maşallah. Qo'chqorim Xudo xolasi 85 plus minus aka. Plus minus a? Xudo xolasi aka. Ajoyib ekan lekin. Arashandi zo'r aka. Gap yo'q. Janavorlar mana. Lekin Abdumtajon mana shu 7 tami? Rosa bitta kompaniya bo'lar ekan. Bitta kompaniya aka. Bitta oila aka Xudo xolasi. Qo'yib yuboring bobo. Ana bo'g'ib qo'ydingiz-da. Xullas 7 ta soliq. Bir dona qo'chqor ekan. Bir dona qo'chqor. Soliqlar necha oylik atrofida? Soliqlar 8-9 oylik aka, plus minus. Ha, hozir qochgan qochmaganligi qanaqa? Qochgan qochmaganligi qo'chqor ichida yuribdi aka. Aha. Xudo xolasa qochgan bo'lsa, baxtlari. Bo'lmasa ana shu komplekt qo'chqor bilan olishsa aka. 52-50. 52-50 qo'chqor qochiradi aka. Xudo xolasa. Lekin akalar, tavsiya qilaman, bo'ylari 75 plus minus soliqlarni ham. Ha, 75 plus minus aka. Bitta mana kichkinasi bor ekan-a. Bitta mana shu kichkinasi bor, qolganlari Xudo xolasa etvoshlari joyida yaxshi. Hali tavsiya qilamiz aka, qo'y qilib ko'paytirib olamiz deganlarga yoshlari uzoq muddat bemalol boqib, hali foyda qilsalar bo'laveradi akalar. Buni endi soliqlarni addini, qo'chqorga addini aytasizmi? Ha, komplekt bitta aytib beramiz Jasur aka. Xo'p, necha puldan deysiz optimga bo'lsa? Optimiga aka 2,650,000 so'mdan. Aka, qo'yug'i, suyug'i, qo'chqor soliq hammasi ichida aka. Qo'chqor soliq 2,650,000dan. 50,000dan. Ha, komplektiga necha pul bo'ladi shunda? Komplektiga, xo'p, 2,650,000 da ko'paytiraylikchi mana aka. 2,650,000 ko'paytiramiz 8 ga. 21,200,000 bo'ladi aka. 21,200,000. Aha. Qo'chqor bilan. Qo'chqori bilan aka. Yo, Alloh. Qo'chqori ham ichida ketaveradi aka. Endi qo'chqordan tashqari mo urg'ochilar bo'ladigan bo'lsa-chi? Urg'ochilar o'zim bo'ladigan bo'lsa aka. 24dan. 24dan. Bir joyga. Kelishadigan joyi bormi axir? Ha, kelishadigan joyi bor aka, biz aytganimiz bo'ldi. Urg'ochilarni o'tib chiroyli qilib aytingchi, bo'lmasa keling, endi bering. 24dan urg'ochilar. Ozgina yengillating, bo'pti. Xo'p, 24dan 23dan urg'ochilari? Ha. 4,200,000 so'm qo'chqori. Qo'chqor. Qo'chqorini yana xayri bormi? Xayri bor aka, telefon qilsa o'tib beraman aka. Yashing. Barakasini bering. Ajoyib narxlar akalar, aloqaga chiqaverasizlar, ma'qul kelsa olasizlar. Ma'qul kelmasa majburiy emas akalar. Aka, endi bu yana bitta narsa-da, hozir noto'g'ri tushunib qolishmasin mani gapimni. Aytilgan narxlardan kelishadigan joyi bormi? Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Xohlasa. Misol, sizlar bu qo'ylarga misol uchun 1 milliondan so'rashga ham haqlaymi? Haqlari bor, to'ppa-to'g'ri. Savdoni qilib, ma'qul kelsa, bu ham misol 50,000, 100,000 foydasi qolsa sotadi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz. Lekin tavsiya qilaman akalar, qo'ylar yaxshi. Bir hafta sinovlari bor aka, Xudo xolasi yetishi zo'r aka. Endi ikkinchi partiyamizga 5 dona soliq va 1 dona mana shu qo'chqorimiz akalar. Bular necha oylik atrofida? Bular ham aka 7-8 oylik. 7-8 oylik plus minus. Plus minus aka. Gap yo'q. Yemoqchimoqlari qanaqa bular? Yevichlari Xudo xolasa bir hafta sinovi bor aka. Soliqlar kashdan o'yaganda. Kashdan o'ylar aka. Xudo xolasa. Sariq, ha, sariqlar bilan qoralar bir partiya. Biroz ajratib ko'rsatyapsizki.
Qoragan Viber var, sariqdan Viber var ki. Topa doğru. Ha, oluvchilarga. Oluvchilarga. Xolasa sarig'idan, xolasa mana qoravoy, kashtan voylaridan so'raganlar. Xolasa sarig' bilan qorani hammasini komplekt bitta qilib olsa ham bo'laveradi. Ya gap yo'q. Voylari 75 plus minus akalar, xudo xolasa yemoq osmoqlari joyida. Abdumtoljon bularni kim yetib bilan deysiz? Jasur aka buni 6 tonni bir joyga olsa aka, o'sha sariqlar narxi aka. 2.300'dan. 2.300 isimden. Hayrı var. Hayrı var. Eke telefon kılıçsam hala otur bir adamım. Koçkar dozunu alsa ki? Koçkar dozunu alalımız ise 2.500. 2.500. Hop. Şimdi az 6'da böyle yapsın. Solun koçkar aralasa. 2.300.000'dan. 2.300.000. Yani hayrı var. Hayrı var. Şun güzel nahlar. Alakaya çıkı uğraşsınlar. Hop. Şimdi kengi partiyamızı alıp çıkalımız. He. 3. partiyamızı alıp çıkalımız. Şimdi bu partiyamızı turdona koçkarımız bana. Hıda halası. Halasalarız. Zatke bakıyla halasalarız. Bana göç yönelişte bakamızdı geldiğe. Bana iki tane oppa oydan. İki tane sarak oydan. Sarakadan. Araşallarda aki numar adini. Hıda halası. Ne çali bula? Aki 10 ay. 10 aylık. 10 aylık. Kulağını kesip eşit mi? He kulağı yeni sop belliyente. Kulağı yeni sop belliyente. Bitti bana bütün kulağı bütün ha. Maşanın seni kulağı bütün. O yani ki yine bu. Çıraylı yani ne kulağları yani? Kulağı, kulağları yani bir hızı olan. Ya bir. 10 aylı plus minus. Ha 10 aylı plus minus. Nasıl bakış ki tabi diye ki. Boyları mağula ki 80 yaparsa gerek yok mu? Abla 80 plus. Ki. Bunun ise minusu bittesi minus. Üçtesi plus. Daha olası. Koyulardı görüyorlar gele. Koçkarlar bana. Aka xudo xolasa masala tushyorsa aka, dollarga aynalar aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa aka, hozir biz so'mga aytamiz-ku. O'zi dollarga qo'ylar, mana so'mga aytamiz. Tushyorganda aniq dollarga aynalar qo'ylar aka. Xudo xolasa. Bularda endi yaxshilab o'ng'oning turishini yonvordi. Mashallah. Go'zal. Yaxshilab yemlash kerak bu. Ha, xudo xolasa aka, jicha-jicha yemini. To'rovini bir joydan nechib bilan deysiz, Abdumtoj? Jasur aka, buni to'rovini bir joyga aka. Hali Oldu koştu biraz. 3.5 milyon simden cidçeden hayrı var. Uzları götü verirsin. Ha telefon kılıçsa cidçeden hayrı var. Turuğunu bir cahaya alışsa. Keliştirip verirsin. İki o sarıda olağımız cidçe ki 3.5 denge cidçeden koşulardı. Ha. İki o koranı. Çok okulardan. Ha okulardan. Ha. Münisiyem 3.5 denge cidçe koşulardı. Nergisi 3.5 denge cidçe çüşülardı. Nereye okumuz. Berekesini versin. Eğer turuğunu bir cahaya alışsa ki. Ha. Mukarın ki. Polis beni. Videoda ham o'tib ko'raman aka. 3.400.000 ismidan bir joyga dastlabkasi O'zbekiston bo'ladi. Baraka. Yashang. Ishqvozlari mana aloqaga chiqib ko'rasizlar kerak, lekin tavsiya qilaman, Qo'chqorlar haqiqiy shkela degan lekin bor. Maza qilib boqadigan ekan mana Qo'chqorlar. Go'zallar aka, xudo xolasi. Ishqvozchilikka maza qilib boqadigan. Masalan, Qurbon hayitgacha boqsa aka. Ha, o'shum. Avgust sentyabrgacha boqsa yana ham. Biroz sezonga tayyor bo'ladi. Sezonga tayyor bo'ladi, soliqqa qo'shiladigan bo'ladi. Go'shti ham misol uchun sezoni bo'ladi o'shanda. Qassoblar o'xtarib qoladi. Go'shtga ham aytaveradi aka. Ha, to'ppa to'g'ri. Endi bu partiyamizga 3 dona bug'oz soli qo'ylarimiz. Ammo nihoyatda chiroyli etvoshlari joyida bug'oz soli qo'ylarimiz. Bo'ylari 80 plus aka, 80 plus. 80 plus. Ha. Yemoq ichmoqlari yaxshi. Yemoq ichmoqlari bir hafta sinovi bor aka. Yoshlari qanaqa bular? Yoshlari 2-chi, 4-chi, 6-chi aka. Birinchi, ikkinchi, uchinchisiga. Ha, patriot ekanda. Eng yoshi mana bo'lsa kerak. Mana buni ustini. Ha, bunisini. Birinchi, ikkinchi, mana bunisi uchinchisi bo'lsa kerak. Uchinchisi, mana shu uchinchisi aka. Ha, bu uchinchisiga. Mana janob. Chini ham ko'rsatib berdim. Okay. 4-ta. 4-ta aka. Bo'ldi, bo'ldi, hisob. Bunisi 6-ta, bunisi 2-ta. Ha. Qo'y ana oling. Ha, o'g'lingiz uchagan 2-ta. Ha, bu 2 qochib. Bu iki de aka. Mana aka. Ha, iki de. İki çiş aka. Canavar. Bu tamam tos var yine baba. Bak aka yetib olyapti. Qani. Yetib boshlandi. Maza qilib boqadigan soliqlar aka. Naq bo'g'oz bular. Ha, bo'g'oz aka 100% xudo xolasa aka. 100% bo'g'oz akalar. 100% bo'g'oz aka. Yema osmog'i zo'r, bo'ylari 80 plus, bularni yoshlari yosh, xudo xolasa bemalol uzoq muddat bolalarini olib boqsalaringiz bo'ladi akalar. O bunu endi Abdumtoljon nech pildan qilib berasiz? Jasur aka buni 3 o'ni bitta joyga olsa kerak, 5 million, 5.5 million bas. 4.5 million so'mdan. 4.5 million so'm. 13.5 million. Jengillating? Ha? Jengillating? Ha, buni aslingizga bo'ldi. Aka, 200 ming bas, 500 ming o'tamiz. Ha. 13 millionga bir joyga. 13 millionga bir joyga 3 ta. 3 ta. O'shunda 4 million, 4 million 300 33 mingdan to'g'ri keladi. Ha, keling qo'lingizda. 4 million 300 mingdan aka. Baraka. Bir joyga aka. Yana xayrini qilib beraman. Ha, telefon qilsa xayri bor aka. Gap yo'q, yashing. Xayri bor degan gapingizga besh ketamiz. Xolasa, biz aytganimiz bo'lmaydi aka.
Albatta. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Endi egizaychilar olib chiqamiz. Ha, egizaychilarimiz bor, egizaychilar olib chiqamiz. Kelar endi bu partiyamizga egizaychilarimiz mana. Ekov bolasi ham urg'ochi ekan-a. Ekov bolasi ham urg'ochi, ko'paysin. Shu go'zal mana. Xudo xolasa. Egizaychilarga mana qo'rqmasdan tavsiya qilaveramiz, akalar. O'zimdan ham to'g'ri gap, ko'pchilik so'rayotgandi, egizaychilardan bormi, bormi? To'g'ri gap, egizaychilar kelishiga sotilib ketyapti akalar. Egizaychilar to'lmayapti aka. Uspet qilib bo'lmayapti. Uspet qilib bo'lmayapti. Inasi nechchi? Enasi 4 aka, ikkinchisiga bo'g'oz. Yana bo'g'oz. Ha, aka, ikkinchisiga yana bo'g'oz. Ana bo'lmasa, akalar, ham yonida ikkita bolasi. Va yana naraqa haydi? Enasi yana bo'g'oz ekan, akalar, xudo xolasa. Egizak tug'ib beradi yana, ha? Xudo xolasa, aka. Inshaalloh, egizak tug'sin. Ana. Jonavor 4 tish, bo'yi 85. Gap yo'q lekin. Ana aka. 85. Ha, bo'yi 85. Plus minus deylik. Ha, plus minus, aka. Bularga 75 plus minus. Bollarini ham xudo xolasa yana bir 3-4 oydan keyin qo'ysa, 3-4 oydan keyin qo'ysa, hozir ham qo'ysa qochaveradi-yu, endi 3-4 oydan keyin qo'ysa aka, zo'r bo'ladi. Bo'yi o'sib oladi, cho'zilib oladi bollarini. Yo'q, lekin haqiqiy quloqlari butun empir tushmagan aka. Aha. Xudo xolasa, kasdan so'raganlarga ajoyiblaridan mana akalar, qaranglar, qo'ylarida xudo xolasa sifatlari zo'r. Mana bu kashtanni ham, bollarini ham qaranglar, quloqlari butun. Quloqlari butun, endi tushmagan. Quloqlari hamda butun bo'lib, mana kalta-kulta bo'lsa, shalpan quloqlari. Shalpan quloqidan mana akalar. Maza qilib boqasizlar, xudo xolasa. Bular ham egizachi bo'ladi-da, endi. Bular ham egizachi bo'ladi, xudo xolasa. Bular ham. Iloyim bo'lsin. Bo'lsin aka. Obunachilar uchun shuni tarafdorimiz. Bir qo'ra, bir qo'ra bo'lsin aka. Nech bildingiz endi buni? Narxi aka, yengil aka. Aha. 5,5 u 4,5. Nima deganingiz u? Bollari 5,5, enasi 4,5. Ha. Komplekt 10 million. Ana enasi bo'g'oz. Enasi bo'g'oz aka. Kim nima desa desin, narx yomon biz. Ha, narxi aka bo'lmaydi. Lekin Abdultaljon, kelishtiring ozgina. Boshqatdan aytingchi narxini. Narxini yomon deb aytdim aka. 11 million, 12 million biz. Hozir 5,5 deyapsizmi bollarim? Bollari 5,5, enasi 4,5. 2 million 750 ming. Ha. Egizaychilar. Egizaychilar. Enasichi. Enasi 4,5. Yana bo'g'oz. Yana bo'g'oz. 4 tish eng qizig'i akalar. Vashi, mazza qovaradigan joylari. 8 tish, 10 tish bo'lganda. Ha, aka. Shimaydalab olganda 4,5 siz. Ha, uni qo'y bo'lardi. Qo'ying endi. Go'shtni naqada ber. Arziydi. Puliga 2 martalab arziydi. Qanchadan o'tib berasiz? Bo'ldi. Bo'ldi, siz obunachilaringiz aka. Olaman, realni desa aka, qo'qaning. 9,5 millionga sotdim aka. Barakasini bersin. Ishqvozlari mana pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bunaqasi bo'lmagan. Temurli hozir enasi ham bo'g'oz ekan, xudo xolasa. Bularni ham 3-4 oydan keyin qo'yib bo'lsa, bular ham endi egizachi degan nomi bor, inshaalloh. Egizachi tug'ib berishadi, xudo xolasa. Tug'sa aka, xudo xolasa. Endi ilohim bersin, yolg'onchi bo'lib qolmaylik. Ha, ilohim aka. Bir yakka bolali tug'ib qo'yish ham mumkinmi? Endi egizachi aka, bir yil bitta tug'adi, bir yil ikkita tug'adi. Bu pastdan egizachi tug'olmaydi. Buni ash tomonidan ham aytib o'tkazish kerak-da. To'ppa to'g'ri. Ertagali egizak tug'may qolsa, egizak tug'madi-ku deydi. Ha. U bir yil alishda qon alishadi-da aka. Ha, ha. Bir yil ikkita, bir yil bitta qilib tug'adi aka. Barakasini bersin. Akalar, ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Narxlari ham zo'r bo'ldi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga omad, bizdan yaroqlashmanglar.